Mashg'ulotlar remontini Xudo xohlasa tugatdik. Belgilari karayet. Bu devorlar karayet. Bu yoqqa ungacha karayet. Bu yoq aboy buni. Xonalar aboy, laminat. Balkonda boyga bilashib berdik. Tepalari mana. Bilashib qilib. Bitta bo'la. Mana shkatulka shpaglovka. Xonamiz ko'rinishi mana. Bu yoqqa laminat tegamiz devorga. Mana bu yerda bunaqasiga 1.60 metr divan bo'ladi. Bu divanni birasi, rozetkasi pilchatiladi. Koridor. Mana kimda 1.5 bo'lib, shkaf bo'ladi bu yerda. O shkafga podsvetka. Endi mana qilib figura chiqarib beringlar dedi. Figura chiqardik ondan. Bu ko'hna tomoni. Mana betam karayet. Ko'hna hamda ekan mana. Bet xolodilnik bo'ladi bu yerda. Ko'hnasining ko'rinishi. Katta emas, kichkina ko'hna. Mana ko'rinishi. Egasi shunaqa holat bilan qilib tugatib beringlar deb. Endi sanuzulga kelsak. Sanuzul. Полотенцесушитель, люк, это инсталляция, раковина, bitta стиральная машина, chachig'iladigan, 65 metr bo'lgan tepa plastik. Kiyimlarga dushovый kabinamiz, bunaqasi 90, bunaqasi 80. Поддон, trap. Buni trapimiz V'ga degan trap yaxshi, hech chiqarmaydi. Shunday mazaki bosib chiqilgan. Xohlasa tepada bitishga biz cho'chilarmiz. Egasiz oddiylar oddiy bo'lgan. Mana полотенцесушитель. Bu issiq, bu sovuq suv. Albatta bollarimiz bor. Водонагреватель deyiladi buni. Suv 15 kun o'chib qoladi yozda. O'sha mahalda shuni qo'shib ishlatadi. Aholida cho'milsa bo'laveradi. Endi lukimiz bilan Şu, одной дверь.